Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, kanalimiz hurmatli obunachilar. Bugun ko'chmas mulkimiz, xudo xolasa. Tez ko'chamiz, ya'ni Ziyat Arak ko'chani, Ziyat Arak do'konining yonidan kirganda, yana bir qavatli 300 kvadratli hovli joyini sizlar donishtirib o'tsak, aziz do'stlar. Ko'rib turganingizdek, oldilarida garajlar ham qurilgan, ochiq ayvoncha, shestigrannik, hamma narsasi tayyor holda, aziz do'stlar. Ko'rgandan bismillahirrohmanirrohim deb kirsak, birimiz ko'rib turganingizdek açık ayvoncha, shestigrannik atib prixoshga qurib qo'yibdilar, prixoshga. Alohida otopleniyasini ham sho'da qo'yib qo'yibdilar, aziz do'stlar. Otopleniyalar ham ajoyib ekan. 300 kvadratli hovli-joyimiz bu 300 kvadrat ekan, benim kvadrat. Ko'rib turganingizdek, birimiz dolonlarimiz ham katta ekan, aziz do'stlar. Birimizda ayrim jihozlar bilan sotiladi ekan, sotuvda ekan, aziz do'stlar. Yana birimizda yana bir xonasi, ya'ni mehmonxonasi, konditsionerlar ham bor ekan. Yana kelaveramiz. Birimizda yana bir xona, ya'ni spalnisi. Bu spalnimiz, aziz do'stlar. Spalnidan chiqiladi. Bu yerimizda o'zi prixoshga etib qurilgan, uzun etib, bu yerlarimizda xona tushgan. Aziz do'stlar, bu yerimizda yana bir xonasi. Ko'rib turganingizdek, joyimizni mulk egasi nomerini qo'yib qo'yaman, bemalol o'zi bilan gaplashaverasizlar. Bu yerimiz savuz yerimiz, hojatxonamiz. Joyimizni o'tirmasdan asta ko'ringlar, hamma narsasini e'tibor etib ko'rasizlar, aziz do'stlar. Shunda yerimizda o'tirib bir ovqat yeb, chamatib, shuni ham o'tib ketdilar ekan, aziz do'stlar. Xoladilnik, hamma narsasi bor ekan. Jihozlarim bilan bu jihozlar o'zina kerak narsasini olib ketadi. Berimiz oshxonamiz, aziz do'stlar. Ko'rib turganingizdek, oshxona. Bu yana oshxonadan chiqiladi. Otizimiz ekan. Otizimiz, aziz do'stlar, ochiq topchanlar, ochiq ayvonchalarimiz ham bor. Bu yan tarafimizda kladovkalar ham bor, aziz do'stlar. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Podpisatsiya, like bosib so'rab qolamiz, aziz do'stlar. Yana ko'chmas mulklarda ko'rishguncha, aziz do'stlar. Bemalol telefon olinglar, mulk egasini o'zi bilan gaplashaverasizlar.